Endi yangi oilamiz. 1-2 yil sabr qilsangiz, uyimizni zo'r qilib remont qilaman. Aslo unday demang, qalbimni sultoni. O'zim sizga yelkadosh bo'laman. Boshimga baxt qushi qo'nibdi-ku. Endi ozgina sabr qil, hammasi yaxshi bo'ladi. Qachon yaxshi bo'ladi? Hech qachon yaxshi bo'lmaydi. Qilish kerakmi, qilish kerak-da. Nimadir bo'ldimi ovqatga? Yo'q, hammasi joyida. Qani bering. Voy, qanday ichdingiz? Nima qilib qo'ydim men aybdor? Menga qarang, sizga hozir boshqatdan ovqat tayyorlab beraman, aybimni yuvaman. Qanday? O'tiring, shart emas. Xijolatdaman. Nima? Sho'r bo'lgan bu dengiz suvini solganmiz, ha? Peshonamni sho'rini solganman. Chidaysiz, ichasiz. Limon choyga jinshin solib damlab beraymi? Yo'q, ozgina boshim og'riyapti xolos, sizni urintirgim yo'q. Xasta bo'lma jonim, o'lib qolaman. Voydod. Ha, nima bo'ldi yana? Boshimga shkaf tushib ketdi, yorildi boshim. Hozir chaqirdim, kelishadi. Doktorlarmi? Ustalar shkafni tuzatib qo'yish kerakmi? Mayli, men ishga borib kelay, siz yaxshi o'tiring. Sizga qaytish nima olib kelay, umr yo'ldoshim? O'zingizni asrab kelsangiz bo'ldi, qalbim sohibi. Eh, minnatdorman. So'rang, nima olib kelay deb so'rang, men aytay. Ha, nima olib kelay? Холодильник, televizor, пылесос, kir mashina hammasi kerak. Hozir oylik tushsin, pul yo'q, qaydan olaman? Imkondan oling. Imkon do'konlarida kirib kelayotgan Yangi yil bayrami munosabati bilan sehrli Yangi yil aksiyasi ketmoqda. Yo'q, e? Imkon do'konlarida barcha turdagi mahsulotlarni 50% gacha bonus bilan xarid qilishingiz mumkin. Qanday unay, qanday bo'ladi u? Agar mana shu tikuv mashinani xarid qilsangiz, sizga 3 million 319 ming so'm bonus beriladi. Bu bonusga imkon narsa olsam bo'ladi-da. Albatta. Zo'r ekan-ku bu. Agar mana shu avtomat kir mashinani xarid qilsangiz, sizga 817 ming bonus beriladi. Nimaga oldinroq kelmadim man? Xotinjon, man imkondan oldim, boryapman. Kemang, manga fen, taroq, tush, укладка qilishga taroq, lak, pomada.